Koreys qaynonamga yana подарка keldi. Bu safar qimmat mango jo'natishibdi. Men bu mangoni umrimda yeb ko'rmaganman. Sizlar bilan birinchi marta birgalikda yeb ko'ramiz. Qani, bismillah. Ko'pchilik mendan so'raydi, "Opa, ishonchli onlayn ish bormi? Uyda o'tirib ishlasam bo'ladimi?" deb so'rashadi. Ha, bo'ladi. Ishonchli onlayn ishlar ham bor. Masalan, bir tanishim bor, Feruza degan, Faberlic kompaniyasida ishlaydilar. Shuning uchun Faberlic kompaniyasi haqida men ma'lumot so'ragandim. U kompaniyada 14 yoshdan boshlab ishlasangiz bo'lar ekan. Uyda o'tirib bemalol onlayn ish, xohlagan davlatingizdan turib. Yaxshi ishlasangiz, lavozimingizni ham oshirarkan, lavozimingiz oshgan sari oyligingiz ham osharkan va yaxshi ishlagan xodimlarga qo'shimcha pul bilan har xil davlatlarga putyovka ham berisharkan. Feruza opani taniganim uchun boshqalarga ham taklif bermoqchiman. Agar uyda bekorchi bo'lib o'tirgan bo'lsangiz, bemalol onlayn ishda ishlashingiz mumkin. O'zingizga qo'shimcha daromad sifatida. Shu yerda WhatsApp nomerlarini qoldiraman. Shu nomer orqali murojaat qilishingiz mumkin yokida Instagramlarni qoldiraman. Bemalol ish haqida surishtirishingiz mumkin. Eng asosiysi, bu ish 100% qonuniy va halol ekan. Qani, bismillah. 28 yoshga kirgan bo'lsam, birinchi marta yeb ko'ryapman. Qaynonam 53 yoshga kirganlar, hali yeb ko'rmagan ekanlar shunaqa mangoni. Kimga qanaqa mango ko'proq yoqadi, qizilmi yokida sarig'mi? Kommentariyada yozib qoldiring.